Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberlerini körüşenlerinin kızın kardeşlerimiz, ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya Kün Tertifi'ye alakadar en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qanım istiklalar ekranımız olsun. Şarkı Türkistan'dan yeni çıkan şahitinin güvahlıkları. Şarkı Türkistan'dan ismini aşkarlaşını halimigan bir şahit haber bölümümüzge Şarkı Türkistan'ın növetteki ikinişlik vaziyeti hakkıda güvahlık verdi. Mezkur haber Şarkı Türkistan'dan yeni çıkan şahitinin güvahlıkları serlevhilik çatma haber katarıda berilmekte. Mezkur şahit Xitayning yaqindan beri Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik masalasida xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun saxta tashviqotini kuchaytirganligini, Uyg'urlarga qaratgan terror siyosatini amaldan qoldirgandek ko'rindiganligini, ammo Uyg'urlarni har xil bahonalar bilan turma va jazo lagerlariga solib qirg'in qilishning hali ham davom qilayotganligini, ichki jihatda vaziyatning intayin ching ekanligini oshkor qildi. Shohidning aytishicha o'zi bir necha yil ilgari gunohsiz tutqun qilinib, bir yil atrofida qamoqxonada yotgan. U tutqun jarayonida ajoyib g'alati ishlarni ko'rganligini oshkorlagan. Masalan, Xitoyning Uyg'urlarni bostirish maqsadida chiqargan qonunda tutqun qilingan bir Uyg'urni 4 yil jazolash bekitilgan bo'lsa, sudchi uningga 14 yillik jazo hukm qilgan. Xitoy qonunida 5 yil jazolash bekitilgan Uyg'urga sud doirlari 15 yillik qamoq jazosi hukm qilgan. Demak, har qanday Uyg'urga Xitoy qonuniga asosan o'lchangan jazo qancha yil bo'lishidan qat'iy nazar turmaga qamab yo'qotish razil maqsadida Xitoy qonunida berilgan jazoning ustiga birdek 10 yil qo'shib jazolagan. Shohid yana Xitoyning bir qancha yil ichida Uyg'urlarni asosan qirib-yotganligini, bo'libmi Uyg'urlar ichidagi ulamolar, ziyolilar, egilik tiklagan savdogarlarni shundoqli Xitoyga qarshilik ko'rsatish ehtimolligi bor deb qaralgan barliq Uyg'urlarni har ayol cho'ng kichik demasdan har xil bahona bilan 15 yildan ortiq kesibotganligini navbatda jamiyati qolganlar asosan ojiz bir ish qilishga jur'at qilolmaydigan Xitoy nima desa shuningga ko'nadigan kishilar ekanligini Uyg'urlar bilan birga qozoqlarni jazolab yurakini ezayotganligini Sharqi Turkiston ichki jihatda ig'ir darajada ching ekanligini vaziyat haqida norozilik fikr yo'llash emas balki gap so'zda xatolashgan Uyg'urlarni saqchixonaga chaqirtib avora qilayotganligini keng ko'lamli tutqun qilish orqali Uyg'urlarning yurakini ezish harakatining izchil davom qilayotganligini oshkor qildi. Shohid so'zining oxirida yana Sharqi Turkistonning navbatdagi umumiy ahvolini oshkorlab, garchi Xitoy yaqindan beri Sharqi Turkistonning vaziyatini tashqi ko'rinishda hech ish bo'lmagandek ko'rsatishga tirishgan bo'lsa-mu, ammo kontrol va ta'qib bek qattiq bo'lmoqda. Tor va ijtimoiy uchur vositalari qattiq kontrol qilinmoqda deganini ta'kidladi. Kuzatuvchilar Xitoyning yaqindan beri Sharqi Turkistonga xalqaro jamiyatdagi har soha kishilarni ziyoratga taklif qilishdagi razil maqsadining xalqaro jamiyatni aldash ekanligini, sistemalik irqiy qirg'inchilikning davomlashayotganligini bildirishmoqda. Qirg'iziston Xitoy-Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'li qonun loyihasini imzoladi. Qirg'iziston prezidenti Xitoy-Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'l turi qonun loyihasiga imzo qo'yib tasdiqlagan. Xitoy xalq to'rining xabar qilishicha Qirg'iziston prezidentlik axborot idorasi 27-iyun umumiy uqtirish chiqarib, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarovning Xitoy-Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'l turidan iborat 3 taraf kelishimini tasdiqlash to'g'risidagi qonun loyihasiga imzo qo'yganligini, uni rasmiy kuchga ega qilib qonunga aylantirganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha Qirg'iziston parlamenti 19-iyun mazkur qonun loyihasiga qarab chiqib ma'qullagan. 6-iyun Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'l turidan iborat 3 davlatning hukumatlararo kelishim imzolash marosimi Xitoyda o'tkazilgan edi. Bildirilishicha Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li Qashqardan boshlanib, Qirg'iziston orqali O'zbekiston tavasiga kirdi ekan. Kelgusida bu yo'lni yana G'arbiy Osiyo, Janubiy Osiyoga uzartish planlangan. Mazkur temir yo'l tutib rasmiy qatnash boshlangan taqdirda Xitoyning O'rta Osiyo davlatlariga bo'lgan ta'sirining zo'r darajada kuchaydiganligi ilgari surilmoqda. 2021-yili Xitoylar TikTok supisida sin tarqitib, O'rta Osiyodagi 5 davlat Xitoyning bir qismi edi degan fikrni o'tirg'i tashlab bildirlashgan edi. Undan boshqa 2020-yili Xitoy tor bekatlarida yana Qozog'iston nima uchun vatan qo'yniga qaytmaydi mavzuli yozma tarqalib, Xitoyning O'rta Osiyo davlatlarini yutib olishdek razil niyatini oshkorlagan edi. Oxirida Qozog'iston hukumati Xitoyning Qozog'istonda turishliq bosh elchisini chaqirtib, norozilik bildirgandan keyin mazkur yozmalar tor betlardan o'chirilgan edi.
Индонезия Хытай малларыга 200% импорт беже коюшны пиланлады. Индонезия Америка Хытай соода урышының салбий тәсирине яңгелетиш үчүн Хытай малларыга эң юқуры болганда 200% кече импорт беже коюшны пиланлаган. Индонезия соода министри Зулкифли Хасан Индонезияның Хытайдан импорт кылынган аягыдан тартып, сапал буюмларгача болган мәхсулатларга 100%-тен 200% кече когдуныш характерлик баж коюп, дәүләт ичидеги санаат мәхсулатларына когдаш пиланыны йолго койдуганлыгын билдирген. Америка вазының бу вакыттагы хабарыда кайт кылынышча, Зулкифли Хасан 28 июнь мөхбирларга пиланланган импорт беже отыр хисап белән 100%-тен ашыды. Әгәр безнең малларыбыз Хытайдан калган импорт маллары белән күмәтелсә, кичек оттыра ва чоң карханларыбыз такылып калышы мөмкин дигән. Зулкифли Хасанның төшендерүшчә, сауда урышы сәбәбеннән Хытай мәхсулатлары гәрәп дәүләтләре тарафыдан рәт кылынган булып, бу сәбәплек Хытайда тәэминләш ихтиҗдан эшип кеткән. Ахырда Хытай ihtiyacdan eşip ketken mallarını Hindonezya qatarlıq başqa bazarlarga eksport qilishqa məcbur bolğan. Statistika idarəsinin sallıq məlumatlarga asaslanğanda, Hindonezya asaslıqı Xitay, Vietnam və Bengal qatarlıq dövlətlərdən kiyim-keçək və zinnət buyumları import qılıdıkən. Bildirilishçe, Şərq-Cənubi Asiyadakı ən çox iqtisadi gövdə bolğan Hindonezya, ötken yılın axırında yeməklik materiallardan tartıb elektr üskünləri və ximiyəvi maddalargaçı bolğan 3000-dən artıq import mallarını nazarat qilishni kuchaytirgan bir nizamnoma chiqargan. Ammo davlat ichidagi sanoat organlari bu nizamnomaning sanoatga zarur bo'lgan import materiallarining aylanishiga to'salg'i bo'ladiganligini sabab qilib ko'rsatgachga bu nizamnoma bekor qilingan. Indoneziya navbatda ministr darajalik yangi nizamnoma loyihasini tuzayotgan bo'lib, nizamnomada yerlik sanoatni Xitoyda ishlab chiqarilgan mahsulotlarning yiqib kirishining ta'siridan qo'g'dash to'g'risida ilgari e'lon qilingan nizamnomaning yetarsizligi haqidagi andisini hal qilishni pilonlagan. Indoneziya savdo ministri Zulkifli Hasan bu qitim e'lon qilingan baj nizomnomaning rasmiy e'lon qilingandan keyin kuchga ega bo'ladiganligini, bu plan oyoq kiyim-kechak, to'qimachilik, girim buyumlari va sapal buyumlarning importiga ta'sir ko'rsatishi mumkinligini bildirgan. Navbatda Indoneziya savdo qo'g'dinish komiteti baj nisbatini bekitish uchun tekshirishni davomlashtirmoqda ekan. BDT Ғаззының шарқыда бір күнді 60 мың адамның сәргерден болып кеткерлікіні білдірді. Бірләшкен Дәүләтләр Тәшкілаты Сырайлия армиясының тарқақлаштырыш бұйрықыдың кейін бір күн ішеді Ғаззының шарқыда 60 мың кішінің өй мақалырдың айырлып сәргерден болып кеткерлікіні білдірді. Birleşken Devletler Teşkilatı Bayanatçısı Stefan Dujarric kündelik akhbarat elan kılış yığınıda Gazze'nin şarkıdaki öy makallardan ayrılıp kılış ekvalının intayın iğir işkerlikini takitlep, Peyşembe günü Sıraeliye Armiyesi'nin Gazze'nin şarkıdaki 28 ultrak rayonu karıda ciddi tarqaqlaştırış buyruğudun kiyin 60 min kişi öy makallardan ayrılıp kaldı, dedi. Dujarric insanperverlik yardım buyumlarını yetküzüşkü münasivetlik meselelerinin mu devamlı şivat kallıqını Sıraeliye dairlerinin Ғаззының шималыды пиланланған 100 инсанперверлік ярдам өмекінің жерімедің пәкәт аз бір қысымыныңла чигра иғызыдың өтшіге рұқсат қылғанлықыны білдірді. Дүжарик Бірләшкен Дәүләтләр Тәшкілатының өй мәкәлләрдән айырылып қалған сәргәрдән кішілерге ярдам беріш үшін оларыны тепішқы түрішіп атқанлықыны қайыт қылған. Әр күні кішілерінің өй мәкәлләрдән айырылып қалып атқанлықыны шоңы пүрсет іздеп оларға ярдам берішке түрішіп атқанлықларыны баян қылды. Исраилияның 7 октябрьден бұян Ғаззы районыға қылған хүчімеда кәм дегенде 15694 кішік бала ва 10279 аялны қошқанда жәми 37834 Палестин пухрасы өлтүрілген болып, 86858 Палестин пухрасы ярдар қылынған. Hürmetli körümelerimiz, şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşürüz. Aman boğazlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.